Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Rokus va Kiki. Men tugmada o'ynayapman, do'stlar, bir azobli o'yin. Nima, qaysini bosalaman? Voy, o'zi bu yerda nima qilish kerak, Kiki? Ayt, kirishim kerak. Men mana yerda men turibmanmi? Mana yerda men turibmanmi? Men turibman. Ikkovimiz ham. Men tushunarli, hammaga shunaqa ko'rinar ekan. Yana o'zini o'ziga joy ko'rsatsin. Ha-ki, men sizdaqa so'lay narsalardan narsa olmoqchi emasman. Yo'qoling. Do'stlar, mana meni ismim Rokus. Kikini ismini men o'zim ismimni Rokusga o'zgartirib olganman. Mendan ko'rasizlar bo'ladi kimlarda olganimni. Keyin Qo'l qo'lasiz. Keyin Kikini ham siz aytgancha Kiki seniki nima isming? Mana Kiki h h sh bir narsalar. Ko'kulami bu? Ko'kulasi ham bor. Ko'kula xohlagan o'yinning bittasini tanlaysan. Agar ashakka birinchi turib bo'lsang o'yinda. Agar noto'g'ri bo'lib bo'lsang, sen shu odamni o'yini bo'lib o'ynaysan, xuddi ana o'ynayotgan odamlardek. Aytgancha mana Ko'kula kim bo'ladi? Birinchi yutgan odam. Ya'ni u bot emasmi? Yo'q. What the hell? Давай. Endi bizni tushirasanmi? Yo'q, hali tushirishmaydi. Tushmayapmiz-u. Hali tushirishmaydi. Hammasi o'lgandan keyinmi? Unda ancha muncha vaqtimiz ketarkan, unda zo'r qilib o'tkazamiz, do'stlar. Dun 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 dun. Bular ustida yuramiz. Meni o'yinchilarim nima? Maniki Rokus deb yozib qo'ygan bo'lsa edi unisiga, futbolchiga. Meni komandam bo'lardi. What the hell? Wow, men ham keldim. A tugmasini bosishim kerak ekan. A. A nima? Voy dod. Endi tushunib yetdim, qoch. O'ynayapsanmi hozir? Senchi Kiki, voy dod. Играть. Rostmi? O'ldim men. Evet, bo'ldi, tirikman. Voy dod, yurmayapti. Mana men o'ynamayapman hozir. Men ruh bo'ldim. Voy dod. Давай. O'lma. O'ldim. Yo'q, tirikman. Hozirchalik. Seni o'zbek qilib qo'yadi. Meni o'zbek qilib qo'yadi. Nimaga? O'zbekistonda biladi-yu. Rahmat, mening keyingi o'yinga qo'shildim. Endi ko'p odamlar. Bir narsasi bor. Tugmani yig'ishtirdim. Nimcha ko'p o'g'rilar bor bu yerda. Bitta odam topish kerak. Men seni topdim. Ha, bitta haqqisini topish kerakmi? Ha? Bir narsasi borini topish kerak. Qirolichada Dumi bor. Dumi bor? Yo'q, qanday? Dumi yo'q. Qorbobodek bo'lsa kerak edi. Mana dum bor. Mana dum bor. Bo'ldi, topdim men bitta dum bor. Nega? Bunaqa dum borlardan topish kerak. Ha, bo'ldi. Молодец. Hozir mana odam yetdi. Bo'q deyapsiz. Voy, men yo'qman-ku. Men keyinga qo'shilganman. Men yerda turibman ekan, kasofatlar. Voy, sassiq. Men yerda turibman ekanman u kasofatlarni dastida. Tepami bor? Tepa bo'lmaydi. Bu ushar supurgisi bor ekan, tepami? To men sizdan narsa olishga kelmadim, qaytib sizdan narsa olmayman. Sizdan narsa olsam palaka turar ekan aka. Bo'y. Nima qilishimiz? Tugmada o'ynasam tezroq bo'ladi. Ha? Молодец. Lekin eng qizig'i sakrash ajoyib ekan bunda. Yo, u babliyadan narsa olma, Kiki. Bo'ldi. Soniya o'yin. Men. Men. Nima? Ye. Birinchisi. Voy jallo. Ikkovimizniki teng bo'ldi-ku. Kim? Men birinchisiga ovoz bergiki. Birinchisi. Bo'ldi. Uchta ovoz yig'di, ikkita ovoz yig'di. Молодцы. Shu o'yinlar bo'lar ekan, beshta. Beshta o'yin bo'lar ekan. Voy, молодец. Lekin menga nima bo'ldi? Men oshqovoq bo'lib qoldim. Kiki, sen ham Olishimiz kerak hozir. Uchishimiz kerak menimcha. Deylik, Robloxga sakrash. Ha, shu O'ldiryapman men ham. Men ham o'ldiryapman. O'ldirish kerak ekan. Ana, to'xtab tur. O'ldiramiz, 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 o'ldiramiz. Endi tushundim. Ular qochadi, biz chiyishimiz kerak. Chiymayapmiz ekan. O'ldirib. Yo, chiyapmiz. Ana. Chiyapmiz ekan. Nima? Chiyapmiz ekan. Kiki. Men oshqovoq kalla bo'lib qoldim, shuni bilaman. Rokka nechinchi o'rin? Ikkinchilardan ikkinchi o'rinda. Молодец. Ikkinchilarni ikkinchi o'rinda tasavvur qilinglar. Ibi. Ha, Ibi o'lmasam. Sakringlar. Ibi Men ikkita sakrab o'lmasam. berdim, odamlar. Ye, ha, bu kalmar o'yinimikan? Endi tushundim, voydod. Men uchta sakruvdim. Bolajonlarim, ye, uncha zo'r bular. Men o'zi ikkita sakrab Men, ha, berdim. men ikkinchi o'rinlardan birinchi o'rinda turibman. Menimcha молодец man. Do'stlar, men молодец man. Nima qilish kerak? Ha, birontasini tanlasang o'lasan. Mana. O'rgimchak. Deylik. Bir xil narsa bilan bir xil narsa. Mas'ud bilan bunaqa narsa. Tushunarli. O'rgimchak bilan qovoq, Bilan mikrofon bilan, ari bilan bani, mun bilan manu, mikrofon bilan, buni, bu bilan buni. Mikrofon bilan solosiriblar. To'g'ri qo'yinglar. Biz bitdikmi? Yo, Rokas birinchi o'rinda, uchinchi o'rinda. Bir. Kiki, mana do'stlar, Kiki Amerikani pastda turgan. Yo'q, bitta nima qilish kerak? Ibi. Kibi o'lmasam bitta. Ha, tushunarli. Voydod. Voydod. Men hammalardan birinchi. Men ham. Давайте, o'zbeklar doim yutib kelgan, bolajonlarim. E, uni ular ham bizga qarsak solishyapti. Bizga qarsak solib o'tiraver. Молодцы. Joe Rooks birinchi o'rin. Молодец. Kiki ikkinchi o'rin ekan. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Qanday ko'ryapsan? Monetdan chiqqan. Ye. Do'stlar, har doim o'zbeklar birinchi o'rinda bo'lib kelgan. Yulduz deb tanlaymiz. Ye, uni tanlash kerak edi ekan. To'rtburchakni tanlaymiz. Ha, to'g'ri meniki. O, молодцы. Dumaloq, qizil dumaloq narsa bo'lib qolsa, Bo'ldi, mana. ana shuni tanlaysan. U kirib ketdi. Men nechinchi o'rin? Vi ikkinchi o'rindan oxirigacha. Yo'q, Roks birinchi o'rindan birinchisi. Rasmga qo'yamiz esdalikka. E, bo'ldi. E, men birinchi o'rinda turibman, do'stlar, tasavvur qilinglar. Men aytdim. Ikkita birinchi o'rin. Uchta. Men ham bormi? To'g'ri. Lekin do'stlar, kimga молодец, bizga молодец. Ko'ryapsizlarmi? Mana u menman. Ishonmasanglar, qanday? Bunday bo'lamiz, bunday qilib turib. Qanday bo'ladi? Ye, ekranda. Endi men keyin olaman. Hem bu o'ynadikmi? O'ynamaysanmi, Kiki, boshqa? O'ynayman. Bo'pti. Mana tog'a menga endi narsa sotmasam bo'lmaydi ekan deyapti. Ha, bo'pti dedim men ham. Endi Kiki, senda unaqa karta bor edi. Kiki, senda unaqa karta bor edi. Birinchi kundan yettinchi kungacha qo'rqinchli karta. Yo'q, o'zim o'ynayman. O'ynab chaqirib. O'ynab chaqirib, chiqib ketganman. O'zbekiston bo'ylab keyin ketamiz. O'zbekistonga kiramiz. Qiziq, O'zbekiston barcha davlatgacha mashhur bo'lib kelgan. Niye ana shuni? Ничего не. Seva. O'zi bunga nima bo'lgan? Kiki shukur qilgan. Qaytanga seni kallangni katta qilib qo'yishmadi. Kiki, men shu 7-kungacha topib bermay kirolmayapman. 7-kungacha topib ber, O'zbekistonga kirmaydi, Kiki. Birinchi kundan 7-kungacha topib ber. Birinchi kun 7-kun. Soatni qara. 7 bo'pti, men ketdim. Salkam 7 bo'pti. Mana menga kerak edi. Hozir Kiki kirib olsin. Endi men ham kiraveraman. Bu videomiz davomiy bo'ladi. Xayr do'stlar. Men sizlarni mana shu videomiz tugayapti. Bo'pti do'stlar, xayr.